Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari, assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari. Xudo xolasa 3tasi birda divanimiz yurtdoshimizga kesib bergan edi, tayyor bo'ldi. Bu divanimiz Andijonga ketyapti. Xudo xolasa Andijonlik akamizga kesib bergan edi, hozir chiqarib olyapmiz. Bu divanimizni tanishtirib o'tadigan bo'lsak, mana shu holatida 230 ga 90 joy egallaydi. Suyangichlar yotadi. Islombek bitta ko'rsatib bergin. Mana shu holatda suyangich yotadi. Mana shu holatda ichini o'zi 1.90 ga 1.25 lik bo'ldi. Endi mana bu tagidan chiqadigan bo'lsa, mana endi 1.90 ga 2 metrli spalni bo'lyapti. Bemalol yotsa bo'ladigan, qo'llari chiqadi. Uylarga olib kirish uchun qulaylik yaratdik. Ichlari 100% sifatli yog'och, sasna deymiz. Mana birinchi varianti. Bu holatda ham televizor ko'rib yotsa bo'laveradi. Mana shunday ishlar kerak bo'lsa aloqa qilib ko'rasizlar, xudo xolasa. Nomerlarimizni eslatib o'tamiz. 90lik 567 0809. O'zimiz vodiydamiz, Qo'qondan, Bo'yda tumanidan. YouTube kanallarida Soljon Mebel deb nomlaganmiz. Hammaga rahmat, hammaga mana shunday ishlar nasib qilsin. Xo'p, xudo xolasa mana yurtdoshimizning uyiga ham yetib keldik. Divanimizni olib keldik, juda ham xursand bo'ldi. Ustakamizda xabari yo'q ekan, o'g'li sovg'a qilgan ekan. Mana o'g'li shunchalik sovg'a qilganiga rahmat. Nimalar deysiz? Ma'qulmi ishlarimiz? Ma'qul, zo'r chiqibdi. Xursandman. Xudo xolasa aloqa chiqarasizlar. Nomerlarni yozib o'tamiz. Yaxshi kunda ko'rishaylik. Hammaga mana shunday ishlar nasib qilsin.